Assalomu alaykum barchaga, hurmatli kuzatuvchilar. Demak, bizda yangi mahsulotlar, mana birgalikda barchasini ochib ko'ramiz. Qani, ketdik. Boshladik. Xo'sh, demak, eng birinchi mana tepasidagi mahsulotni ko'ramiz. Qani, bu mahsulot nima ekan? Bu mahsulot nimaligini hali men ham bilmayman. E'tiborli bo'lasizlar, do'stlar. Bu yerda hozir demulyajlar, maketlar tashlanmagan bo'ladi. Qani, ketdik. Ko'rishni boshlaymiz. Do'stlar, ana e'tiborli bo'lamiz. Ushbu mahsulotimiz quloq anatomik maketi. Buni e'tibor berasizlar, do'stlar, qanaqangi qayta-qayta o'ralgan sifatli mahsulot hisoblanadi va mana har birida o'zining pasporti mavjud bo'ladi, pechatlargacha urilgan va o'zining qo'llanmasi mavjud. Do'stlar, qo'llanmani ko'rishlaringiz mumkin. Mashalloh, kattaligini qaranglar, do'stlar. Buni sifatliligini qaranglar, mana ko'tarib ko'rsalar o'zlaringiz ham bilishlaringiz mumkin. Juda ham og'ir, juda ham ranglar uyg'unligi o'ta darajada zo'r va do'stlar, mana o'zining demak brendiy yozuvlari ham mavjud. Gap bo'lishi mumkin emas, ajoyib. Keyingi mahsulot. Keyingi mahsulot do'stlar. Juda qiziq do'stlar. Nima deb o'ylaysizlar, lekin juda ham sizlarga yoqadi. Ayniqsa bilim oladigan talabalar uchun bu mahsulotimiz juda ham o'rni beqiyos. Bu qo'lingiz kelmayapti hozir. Juda mustahkam o'ralgan do'stlar, e'tiborli bo'lasizlar. Ana do'stlar, gap bo'lishi mumkin emas. Ushbu mahsulotimiz nima ekan? Pomodoro. Pomodoro metodidan kim foydalangan do'stlar? Buni o'zlaringiz ko'rishlaringiz mumkin do'stlar. Buni alohida abzor ham qilib chiqaramiz. Ushbu mahsulotimiz aynan siz uchun. Do'stlar, keyingi mahsulotimiz, e'tiborli bo'lasizlar, mana hozir ochib ko'ramiz. Yana bir narsani men kafolat bera olaman do'stlar. Ushbu mahsulotlar butun O'zbekiston bo'yicha eng arzon sotamiz bizlar. Tibbiy mahsulotlarni. Buni любой joydan o'zlari solishtirishlaringiz mumkin do'stlar. Voh, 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 voh. Do'stlar, e'tiborli bo'lasizlar, juda ham ajoyib maketimiz kelgan. Mana demak bu stoykasi. Mashalloh, do'stlar, uni ko'rishlaringiz mumkin. Nima bu do'stlar? Oshqozon va barcha ichaklar va mana ichaklarda bo'ladigan holatlar, kasalliklarni ham o'ziga xos mujassam ko'rsatib bergan bo'ladi. Va e'tiborli bo'lasizlar do'stlar, bizda har bir mahsulotning o'zini pasporti mavjud bo'ladi. Va mana eng asosiysi, bu yo'riqnoma qo'llanmasidan iborat. Ushbu mahsulotimiz juda ham sifatli va barchalaringizga yoqadi degan umiddamiz. Ham do'stlar, kelinglar, yaqinroq kelinglar, e'tiborli bo'linglar. Do'stlar, e'tiborli bo'lamiz. Ushbu maketimizda ham mana o'ziga xos pasport mavjud va qo'llanmasi mavjud. Mana do'stlar, demak bu nima ekan? Ushbu mahsulotimiz do'stlar juda ham ajoyib, bizlarga ham birinchi marta kelmoqda. Lor shifokorlar uchun maxsus mulyaj. Do'stlar, uni e'tiborli bo'lamiz do'stlar, mana ko'rishlaringiz mumkin do'stlar, juda ham ajoyib, har bir qism o'ziga xos ta'riflar berilgan. Mana do'stlar, ko'rishlaringiz mumkin, og'iz bo'shlig'i, halqum, burun bo'shlig'i, barchasi suyaklar, barchasi juda ham sifatli va ajoyib ko'rsatib berilgan do'stlar. Albatta bu mahsulotlarimiz aynan sizlar uchun va ular tanishlaringizga yuborib qo'yishni unutmang. Keyingi mahsulotga o'tamiz. Hurmatli do'stlar, keyingi mahsulotimiz qani nima ekan bu do'stlar? Juda ham o'zim ham qo'rqib ketmoqdaman. Video ortida turgan operatorlar ham bu mahsulotlar nima ekan deb juda ham qiziqib ketmoqda. Sizlar ham shundaymi, hurmatli do'stlar? Unda bizga yaqinroq keling, birgalikda kuzatamiz. Do'stlar, juda ham ajoyib, juda ham ko'p kishi qiziqadigan mahsulotga yetib keldik. O'zim ozgina ko'rdim, mana hozir poylab ko'rdim to'g'risi. To'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Juda qiziqib ketishim sababli, lekin menga judayam yoqdi va bu manimcha barchaga yoqadi degan umiddaman. Mashalloh. Demak, mana do'stlar, bu mahsulotimizni e'tibor berishlaringiz mumkin. Juda ham ajoyib, gap bo'lishi mumkin emas. Buni man birinchi marta ko'rishim, to'g'risi. Buni стойка sini qaranglar, do'stlar. Ikkita birdaniga mulyajni birda joylashtirish funksiyasi mavjud ekan. Gap bo'lishi mumkin emas, lekin to'g'risi juda ham qiziq holat bo'libdi va man og'zim ochildi, do'stlar, shu hayron qoldim. Demak, birdaniga ikkita maskani sizlar sotib olish imkoniyatlaringiz mavjud. Do'stlar, maxsus ginekologlar uchun maxsus mulyajimiz, e'tibor berasizlar, do'stlar. Mana ikkita matkani mana bu yerda joylashtirilgan bo'ladi va bittasi bu norma deb ko'rsatishlaringiz mumkin bo'ladi. Mana norma va bunisi esa patologik holatlar, patologik o'zgarishlar, mana ko'rishlaringiz mumkin, do'stlar. Juda ham ajoyib, lekin gap bo'lishi mumkin emas. Man buni ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Mana tishlarni farqlarini ko'rishlaringiz mumkin. Manimcha, bu juda ham foydali mulyaj hisoblanadi. Ginekologlarga jo'natib qo'yamiz. Do'stlar, e'tiborli bo'lamiz. Mana ushbu, demak, beshta mahsulotimiz qoldi. Qani, bu mahsulot nimadan iborat? Ushbu tibbiy mahsulotlar juda ham sifatli hisoblanib, bizni, demak, saralab saralab olib kelamiz. Agar sifatli ishlatsangiz, Xudo xohlasa, ushbu mahsulotlar sizlarga butun umr o'z xizmatini ko'rsatadi. Do'stlar, e'tiborli bo'lamiz, juda ham hayratlanarli bir mahsulotlarimiz chiqmoqda. Bu juda ham ajoyib. O'zimiz ham bu mahsulotni, to'g'risi, birinchi marta olyapmiz, lekin juda ham saralab oldik, do'stlar. Mashalloh, do'stlar, gap bo'lishi mumkin emas. Do'stlar, buni ko'ringlar, do'stlar, bunaqasini ko'rmagansizlar. Bizda ham o'zi yurak anatomik modeli bor edi, lekin bunaqasi hali birinchi marta. Do'stlar, gap bo'lishi mumkin emas, buni ko'rishlaringiz mumkin. Kattaligini qaranglar, do'stlar, odamning boshidan ham katta. Oldingilari bir mushtdek kelgan bo'lsa, o'zi xabarlaringiz bor, do'stlar, yurak odamni mushtidek bo'ladi. Bizning yuraklarimiz, oldingi mavjud yuraklar birga bir edi. Bu yurak esa insonning boshidan ham katta. Ya'ni mana, do'stlar, e'tiborli bo'lishlaringiz mumkin, juda ham ajoyib. Mana ichlarida o'ziga xos platni, har bir klapanlarni ko'rsatib berilgan bo'ladi. Demak, kardiologiyaga qiziqadigan, kardiologiya sohasidagilar, albatta ushbu yurak anatomik modeli aynan sizlar uchun. Demak, do'stlar, davom etamiz. Keyingi mahsulotimiz, mana ajoyib mahsulotimiz nimaligiga o'zim ham qiziqayapman, lekin ajoyibligiga kafolat beraman. Gap bo'lishi mumkin emas, e'tiborli bo'lasizlar. Nima deb o'ylaysizlar, bu nima? Ana. Do'stlar, ko'rishlaringiz mumkin, oshqozon osti bezi, tomirlar judayam ajoyib bo'lgan, do'stlar, jigarni ko'rishlaringiz mumkin. Mana bu qismlari bir biriga ulanadi, do'stlar. Mana, do'stlar, ko'rishlaringiz mumkin, bu juda ham kattada, juda ham katta va juda ham sifatli, ajoyib gepatolog, gastroenterolog doktorlarimiz uchun maxsus mulyajni ko'rishlaringiz mumkin. Juda ham ajoyib, do'stlar, juda ham sifatli. Mana kuzatmoqdasizlar, do'stlar. Shuncha vaqtdan beri kuzatayotganlaringiz uchun o'z minnatdorchiligimni bildiraman. E'tiborli bo'lasizlar, do'stlar. Ushbu mahsulotlarimiz hozircha bittadan. Bu nima degani? Bu ushbu mahsulotlarni maksimal darajada tezroq sotib olishlaringiz, do'stlaringizga ulashib, ularida ham tezroq sotib olishlar uchun imkoniyat yaratishlaringiz kerak va bu imkoniyatdan foydalanishlaringiz kerak. Demak, bu mahsulotlarimizni narxini mulyajlar va suvenirlar kanalimizda alohida narxlar bilan chiqaramiz, do'stlar, e'tiborli bo'lasizlar. Demak, keyingi qismga o'tamiz. O'zim ham qiziqib ketyapman. Mana, do'stlar, qo'llanmasini o'zini bir doskaga bemalol osib qo'yishlaringiz mumkin bo'ladi yoki devorlarda osib qo'yish mumkin bo'ladi. Bu ushbu mahsulotimizni ichiga sovg'a sifatida kelgan. Travmatolog, nevropatologlarimiz uchun maxsus o'ziga xos chanoq suyagi va umurtqa pog'onasi, mana ko'rishlaringiz mumkin, do'stlar. Mana bundan tashqari, mana buni стойка si ham mavjud. bo'ladi. Ushbu стойка ni ulagan holatda, demak, mana ulangan holatda ushbu mahsulotni ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Bu maketlarni, mulyajlarni xarid qilishingiz mumkin bo'ladi, hurmatli do'stlar. Manimcha, bu mahsulotimiz ham omadlaringiz bor, do'stlar. Demak, ushbu mulyajimiz, maketimiz ikkita kelibdi. Xudo xohlasa, yana keladi, lekin barchaga imkoniyat mavjud tezroq sotib olishga. Yana qaytarib o'taman. Bizlar butun O'zbekiston bo'yicha eng arzon mulyajlarni sotamiz. Tezroq topib, do'stlar, mana buning ichida ham o'ziga xos qo'llanmasi bor ekan. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Bu sovg'a sifatida bo'ladi. Bunda ham, demak, yozilgan bo'ladi. Ko'plab ma'lumotlar berilgan. Va mana bu maketimizni ko'rishlaringiz mumkin. Do'stlar, e'tiborli bo'lamiz. Yana bir juda ham arzon, lekin o'ta darajada muhim bo'lgan mahsulotimiz yetib ketdi. Mana bu mahsulotimiz juda ham ko'p. Manimcha, barchaga yetadi. Demak, do'stlar, mana ochib ko'ramiz. Bu nima? Maxsus quloqga suv kirishdan asrovchi mahsulot hisoblanadi va bu demak, lor shifokorlar uchun ham juda ham kerakli bo'ladi. Mana dush qabul qilayotganda yoki uxlayotganda, ayniqsa yoshi kattaroq insonlar ushbu mahsulotimizni mana qulog'iga, demak, tiqqan holatda hech qanaqa suv ham, hech qanaqa hasharotlar ham kirmaydi. Do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, shuncha mahsulotimiz keldi. Ularni barchasini Tibbiy mulyajlar va suvenirlar kanalimizda maxsus yoritib boramiz va alohida narxlari va rasmlari, videolar bilan yoritib boramiz, do'stlar. Ushbu mahsulotlarimiz soni chegaralangan, ko'rishlaringiz mumkin. Ko'p mahsulotlarimiz bittadan, lekin yaqin orada keladi. Bu kutishni xohlamasangiz, bugunoq buyurtma bering va narxi jihatdan 200 mingdan qimmat bo'lsa, siz buyurtma bergan mahsulotlar 200 mingdan qimmat bo'lsa, butun O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish xizmati bepul hisoblanadi, do'stlar. Sog' salomat bo'linglar. Xarid sizdan, kafolat esa bizdan.